Muso alayhissalom deydi, judayam uyatchan kishi edi deydi. Judayam qattiq uyalar ekan Muso alayhissalom. Shu uyalganligidan Bani Isroilning vaqtida, ya'ni Muso alayhissalom shariatida cho'milgan vaqtida erkaklar va boshqalar cho'milsa nima qilar ekan? Yalang'och cho'milishlik joiz bo'lgan. Ammo bizning shariatimizda erkaklar ham bitta joyda cho'milishligi joiz emas. Payg'ambar alayhissalom avratni tizadan kindikkagacha bo'lgan avratlarni bekitishga buyurgan. Shuning uchun umumiy cho'miladigan baniyalarga tushib olib, hamma cho'milishligi joiz emas. Shu vaqtda ham Muso alayhissalom avratlarini ko'rsatmagan ekan hech kimga va tanalarini, badanini biror joyini ochmagan. Shundan keyin Bani Isroil aytishgan ekan, ha, Muso degan ekan, buni tanasida bir ayb, nuqson bor, badanida. Buni badanida peslik bor, ya bir kasali bor. Shuning uchun bu hech qachon kiyimini yechmaydi degan. Degandan keyin bir kuni Muso alayhissalom sekin hech kim ko'rmaydigan joyga borib cho'milayotgan edi, kiyimini yechib toshni ustiga qo'ygan edi. Haligi cho'milib bo'lgandan keyin kelib toshni oldiga kelib kiyimini olay degan edi. Tosh kiyimini ko'targanicha yugurib ketdi. Tosh. Subhanalloh. Yugurib ketganida Muso alayhissalom toshni orqasidan "Tavbi hajar, tavbi hajar, ey tosh to'xta, kiyimni ber, tosh to'xta, kiyimni ber", orqasidan quvdi. Alloh taolo mo'jizasi. Shundan keyin Bani Isroilning bir to'da odamlar turgan joyga yugurib keldi, to'xtadi. Muso alayhissalom orqasidan yugurib keldi. Birinchidan mo'jiza. Allohning payg'ambariga bo'lgan mo'jiza. Ikkinchidan yana Alloh subhanahu va taolo Muso alayhissalomning nima ular pes boshqa deyotgan narsadan poklab qo'ydi. Keyin ko'rdida Muso alayhissalomning badanida hech narsa yo'q ekanini ko'rishdi. Muso alayhissalom darrov kiyimlarini kiydida toshni asasidan uragan. Alloh subhanahu va taolo "Ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fabarra'ahu Alloh". Alloh taolo Muhammad alayhissalomga mana shu oyatni nozil qildi. Ey iymon keltirganlar, deyapti. Bizga aytyapti Alloh taolo. Sizlar Muso alayhissalomga azor yetkazib, keyin Muso alayhissalomni Alloh taolo pok ekanligini isbotlagan ana shu qavmga o'xshamanglar dedi. Ana shularga o'xshamanglar. Muso alayhissalomni Allohning huzurida kana vajihan, obro'li kishi edi, judayam e'tiborli kishi edi. Unaqa badanida bir pes bo'lishligi yo boshqa bo'lishi mumkin emas edi deb turib Alloh taolo keltirdi. Bu oyatni Alloh taolo aytishligi Muso alayhissalom shu voqeasini aytib turib, shu oyat kelganda, shu oyatni aytishligi Muhammad alayhissalomga ham azor yetkazishgan. Payg'ambar alayhissalomga azor yetkazishgan. Shundan Muso alayhissalomning voqeasini aytyapti Alloh taolo. Payg'ambar alayhissalomga azor yetkazgani bir kuni Payg'ambar alayhissalatu vassalom, Abdulloh ibn Mas'ud aytadi. Bir kuni Payg'ambar alayhissalatu vassalom nima qo'ydi? Qisman, ya'ni janglarda boshqada o'rtaga tushgan o'ljalar yoki bir taqsimotlar bo'ladi. Shu taqsimotlarni bo'lib beryapti. Har birini bo'lak-bo'lak egalariga tarqatyapti, bo'lib. Taqsimotlarni. Bo'lib berayotganida qavmning ichidan biri turibdi aytdiki, "Ha, bu taqsimot dedi, Allohning yo'lida qilinmayapti-da, Allohning yo'lida Allohning yuzi umid qilinmagan taqsimot bo'ldi" dedi. Alloh rozi bo'lmagan taqsim bu deyapti. Payg'ambar alayhissalom taqsimotiga. Bu taqsimot dedi, qarindoshlariga, Qurayshga, o'zini nimalariga bo'lib oldi. Ha, boshqalarga bir haqiqiy taqsim bo'lmadi, payg'ambar adolat qilmadi. Mana shu gapni payg'ambar alayhissalom eshitganidan keyin yarhamulloh qattiq g'azablar chiqdi-da, keyin aytdiki, Alloh taolo Muso alayhissalomni rahmiga olsin, rahmatiga olsin. Mendan ham ko'p aziyatlarni chekdi, lekin sabr qildi Muso alayhissalom dedi. Nima degan qavmini mana ko'ryapmiz, tanishdik. Qavmidan qanaqa aziyatlar yetdi Muso alayhissalomga, lekin sabr qildi dedi. Payg'ambar alayhissalatu vassalomga ham shunaqa taqsim nimalar kelgan ekan, shunaqa aziyatlar kelgan ekan. Va bu qiyomatgacha shunday bo'lib ketaveradi. Olimlarga ham, dinning yo'lida da'vatda yurgan kishilarga mana shu nimalar aziyatlar to'xtamaydi, u davom etib turadi.